Assalomu alaykum, aziz do'stlar, aziz obunachilar, aziz YouTube foydalanuvchilari. Inshaalloh, Xudo xolasa, navbatdagi yana fayzli xonadonimizni pollarini, sokillarini shu мрамор granit toshlardan chiroylab chiqarib berdik. Ko'rib baho berish sizlardan, do'stlar. Doimiy variantda qilib berdik. Pollarni, Xudo xolasa, qamish figura bo'ldi. Ziynat xizmatlarimizni ham qilib beryapmiz. Shu doimiy variantdan chiroyli bellarni ham qilib berdik. Sokol xizmatlarini granit toshlardan qilib beryapmiz. Ko'ksaroy o'zlarimizni granit toshlardan bo'ldi, Xudo xolasa. Shu chiroyli bo'lib chiqdi, do'stlar. Do'stlar, videolar yoqqan bo'lsa, обязательно like bosib esdan chiqmasin. Kanalga yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ying. Xudo xolasa, sizlarga foydali, chiroyli videolarni chiqarishda davom etamiz. Sog' bo'lasizlar, omon bo'lasizlar, do'stlar.